yoshi kattami, kichkinami adolatli bo'lish harakat To'g'ri. Ishingizda, shaxsiy hayotingizda adolatli bo'lish haqida. Bu eng asosiy mani nima deyman, hayotdagi prinsip deydimi? O'zi qo'ygan prinsiplar bo'ladi-ku. Bu eng katta prinsip mana shu. Mani hayotimdagi adolatli bo'lish. U xohlang oilada, xohlang ayolim bilan munosabatda, xohlang ustoz shogird, xohlang shogirdim sifatida, xohlang ustozim sifatida, xohlang hamkasb sifatida adolatli bo'lish tarafdoriman. O'shani kurashaman, ko'rasizlar, tarafdor emasman, kurashaman. Kurashganda o'sha adolatli bo'lish kurashishda asosli ravishda. Men haqman deb emas, mana palon jihatidan mana bu narsalarni adolatsiz bo'lyapti, siz tomonidan adolatli bo'ling. Yoshi kattami, kichkinami, bizani oramizda ham bor, yoshi kattalar, o'shalarga ayta olmayman, talab qilaman aytib. Men o'z manfaatimni ko'zlamayman. Adolatli taraf tomonidan hisobga olganda siz mana tomondan hech qilsangiz ayta olmayman, men talab qilaman. Bu asosiy prinsip bittasi meni. Eng asosiy hayotimning prinsipidan bittasi shu.